Assalomu alaykum. Sport xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Bu yerda o'zbek va jahon futboliga oid eng so'nggi xabarlarni bilib olishingiz mumkin. Biz esa boshladik. Chelsi Premier Liga debyutantiga yirik hisobda mag'lub bo'ldi. APL 35-chi tur doirasidagi Sheffield va Chelsi jamoalari o'rtasidagi bahs o'z yakuniga yetdi. Unda mezbonlar yirik 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Shu tariqa Sheffield hisobidagi ochkolar 54-ga yetdi va ular onlayn jadvalda Wolverhamptonni quvib o'tgan holda 6-chi pog'onani band etdi. Rakitic: balki Bekhamning o'zi menga qo'ng'iroq qilar. Barselona yarim himoyachisi Ivan Rakitic MLS'da o'ynashga tayyorligini bildirdi. Shuni qayd etish kerakki, AQShda yildan yilga futbol tobora ko'proq e'tiborni jalb etib kelmoqda. Zo'r, buni ko'rishdan mamnunman, ayniqsa futbolning o'sishi va rivojlanishini kuzatish. Hozirda MLS uchrashuvini ko'rib o'zingizga tomosha qilishni xohlayman deysiz. Inter Miami'ga o'tish haqida nima deyishim mumkin? Ko'ramiz, balki David Beckhamning o'zi menga qo'ng'iroq qilar, deydi Rakitic. Ziyosh Chelsea qarorgohiga yetib keldi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar qilmoqda. Chelsea'ga xush kelibsan hakim, deya yozilgan klub postida. Eslatib o'tamiz, aristokratlar marokashlik futbolchi bilan 5 yillik shartnoma imzoladi. Uning transferi uchun esa Ajax bonuslarni hisobga olmaganda 40 million yevro mablag'iga ega bo'ldi. APL: Liverpool o'z maydonida ochko yo'qotdi. Angliya Premier Ligasi 35-chi turdan o'rin olgan bir o'yin yakunlandi. Liverpool o'z maydonida Byornli'ni qabul qildi, bahsda 1-1 hisobi qayd etildi. 34-chi daqiqada Robertson mezbonlarni hisobda oldinga olib chiqqan bo'lsa, 69-chi daqiqada Rodriguez uni tenglashtirdi. PSG hujumchisi Neymar faoliyatini Fransiya chempionatida davom ettiradi. Marca nashri tarqatgan xabarga ko'ra, 28 yoshli futbolchi taqdirga tan berdi. Chunki uning boshqa klubga transferi ayni pallada amalga oshadigan ish emas. Barselona moliyaviy muammolar tufayli uni xarid qila olmaydi. Real esa Neymar haqida o'ylayotgani yo'q. Boz ustiga madridliklar o'tgan yilning yozdayoq uning transferdan voz kechib bo'lishgan. Shu bois Neymar PSG'da sovrin yutish uchun bor kuchini berib harakat qilishda davom etadi. Rostov kelajagi sentyabrda hal bo'ladi. Jamoa rahbariyati o'zgarishi mumkin. Jurnalist Vyacheslav Karotkin Rostov rahbariyati o'zgarish bo'lishi ehtimoli borligini tasdiqladi. Avvalroq klub asosiy sarmoyadori, top menejeri hamda bosh murabbiy Valeriy Karpin ketishi haqida boshqa bir ommaviy axborot vositalari vakili Ivan Karpov yozgandi. 13 sentyabr kuni Rostovda gubernator saylovi bo'lib o'tadi. Shu lavozimni egallab turgan Vasiliy Galuyev nomzodlardan biri sifatida ro'yxatdan o'tgan. Agarda u g'olib bo'lsa, klubda o'zgarish yuz bermaydi. Bordi-yu unday bo'lmasa, Karpov yozgani kabi ssenariy yuz berishi ehtimoli yo'q emas, deydi Karotkin. De Bruyne Manchester City'dagi kelajagidan xavotirda emas. Manchester City yarim himoyachisi Kevin De Bruyne klub kelajagidan xavotirda, ammo hech qayerga ketmoqchi emas. Daily Mail xabariga ko'ra, City'ning Yevrokubiklardan 2 yilga chetlatilish ehtimoli 29 yoshli futbolchining rejalariga o'zgarish kiritmaydi. U shaharliklar tarkibidagi faoliyatini davom ettirmoqchi. Bu yil Kevin 3-chi marta ota bo'ladi. O'zini Manchesterda yaxshi his qilmoqda va keskin o'zgarishlarni amalga oshirmoqchi emas. Manchester City tez orada De Bruyne bilan yangi shartnoma bo'yicha muzokara boshlamoqchi. Amaldagi mehnat bitimi 2023 yil yozigacha mo'ljallangan. Butsa olish uchun moykada ishlardik. Qishloqdan chiqqan yulduz. Otabek Shukurov hikoyasi. Men Otabek Shukurov 1996 yil Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida tug'ilganman. Ilk mashg'ulotlarimni Islom Mavlonov murabbiyligida Chiroqchidagi markaziy stadionda o'tkazganman. 9 yoshimgacha Chiroqchida shug'ullandim. Keyinchalik Qarshi shahar futbol maktabining imtihonidan o'tib, o'sha yerda shug'ullana boshladim. Futbolga qiziqishimning asosiy sababchisi dadam. U kishi futbolga juda qiziqadilar. Oilada 4 farzandmiz. Dadam Murodov G'ayrat 1963 yilda tug'ilgan.
Dadam paxta zavodda ishlaganlar, onam bobo qul va rohila, boshlang'ich sinflar o'qituvchisi. Oilada bir qiz, uch o'g'ilmiz. Dadam biror o'g'limni futbolchi qilaman deb niyat qilganlar. Dadamning o'zlari ham futbolchi bo'lishni, paxtakorda o'ynashni orzu qilganlar. Ammo buvam qishloqdan Toshkentga qanday borasan deb unamaganlar. Shu sabab dadam bizni futbolga o'zi olib borgan. Qarshi futbol maktabida Umar Ubaydullayev murabbiyligida 4 yil shug'ullandim. To'g'risi, o'shanda futbol maktabida sharoitlar yomon edi. Lekin tushundimki, shunday joylardan ham futbolchilar chiqar ekan. O yerda men bilan hozir futbol o'ynayotganlardan Umar Eshmurodov, Kenja To'rayevlar shug'ullangan. O'sha vaqtlar Muborakda Bahrom Vafoyev nomli musobaqa bo'lardi. O'sha yerga borib 2-o'rinni olganmiz. Musobaqadan keyin Mash'al akademiyasidan qiziqish bo'lgan va shu tariqa akademiya safiga borib qo'shildim. Chempionlik uchun 1 million so'm olganmiz. Akademiyadagi birinchi murabbiyim Dilshod Andayev bo'lgan. Professional futbolchi bo'lishimda Dilshod akaning xizmati katta. Keyin Vali Keldiyev bilan ham ishlaganmiz. Akademiyada meni Mash'al o'rinbosarlar jamoasiga chaqirishgan. O'sha vaqtda o'rinbosarlarda Xomyakov murabbiy edi. O'rinbosarlar safida yurganimda 16 yoshlilar o'rtasida Osiyo chempionatida o'ynab g'olib bo'lganmiz. Bu unutilmas xotira bo'lgan. Inshaalloh bu haqda farzandlarimiz, nabiralarimizga ham aytib beramiz. Futbolda ilk marta topgan pulim o'sha chempionlikdan keyin olgan bonusim bo'lgan. Adashmasam 1 million so'm olganman. U vaqtda juda qadrli pul edi. Taqdirlash marosimida ota-onam ham kelishgan va pulni ularga berganman. O'sha vaqtda akam o'qishni boshlagan. Opamni uzatganmiz. Dadamning salomatliklari yomonlashib, oilamiz qiynalgan vaqt edi. Xullas, iqtisodiy qiyinchilik vaqti bo'lgan. Balki shu narsalar bizga turtki bo'lgandir. Dilshod Nuraliyev jamoasiga yig'inga borganda 23 kishilik ro'yxatga kira olarmikanman deb o'ylaganman. Keyin tarkibga kirdim. Musobaqada jamoa sardori bo'ldim. Chempion bo'lib bosh sovrinni ko'targanda nimani his qilganimni ta'riflab bo'lmaydi. Mash'al akademiyasida sharoit zo'r edi. Osiyo chempioni bo'lishimizda Mash'al akademiyasining o'rni katta. Chunki o'sha vaqtda akademiyaning sharoitlari juda zo'r edi. Mana Eldor Shomurodov ham o'sha yerdan chiqqan. O'zbekiston chempionatining deyarli har bir jamoasida Mash'al akademiyasidan chiqqan futbolchini uchratasiz. 2013-yilda Mash'al Oliy ligadan 1-chi ligaga tushib ketgan. Keyin biz 1 yildan keyinoq Oliy ligaga qaytdik. 2014-yildan Oliy ligada o'ynay boshladim. Ungacha 2013-yil Birlashgan Arab Amirligida yoshlar o'rtasida jahon chempionatida qatnashdim. O'shanda Gondurasga alamli mag'lubiyatga uchraganmiz. Akrom Komilov 20-daqiqada qizil kartochka olgan va 10 kishi bo'lib o'yinni yutqazganmiz. Jahon chempionatida o'ynagan vaqtimda Germaniyadan qiziqishlar bo'lgan va Hoffenheim jamoasida o'zimni sinab ko'rganman. Keyinchalik Sergey Loshan murabbiyligidagi O'zbekiston yoshlar jamoasiga chaqirila boshladik. Loshan Bunyodkorga murabbiy bo'lgach 2014-yil oxirida Bunyodkorga o'tganman. 3 yil Bunyodkorda o'ynab, Chempionlar Ligasida qatnashdim. Bir marta O'zbekiston chempionatida kumush medal oldim. Shu jamoadagi o'yinim sabab milliy jamoaga chaqirila boshladim. Olimpiya jamoasidagi o'yinlarimiz sabab men Eldor Shomurodov, Akrom Komilov, Doston Hamdamovlar milliy jamoaga chaqirildik. Milliy jamoadagi debyutimni 2016-yil 1-sentyabr kuni Bunyodkor stadionida Suriyaga qarshi o'tkazganman. 1-0 hisobiga yutganmiz. O'shanda jahon chempionati 2018 saralashini yaxshi boshlaganmiz, ammo oxirida omadimiz kelmagan. Jahon chempionati yo'llanmasini boy berganimizdan keyin xorijiga chiqishni xohlaganman. Menga arab va rus klublaridan qiziqish bo'lgan. Paxtakor ham taklif bilan chiqqan. Birlashgan Arab Amirligiga ketishimga Aziz Haydarov turtki bo'lgan. O'shanda Birlashgan Arab Amirligi chempionatida o'ynardi. Qaysi jamoaga borsam o'zimni yaxshi his qilishga harakat qilaman. Ammo u yerga moslashib qolishga urinmayman. Sharjada menga bo'lgan munosabat juda yaxshi, lekin men doim ko'prog'ini xohlayman. Bunyodkorda ham shunday edi, Sharjada ham shunday. Birlashgan Arab Amirligida legionerlarga talab katta.
Har bir klubda 4 nafar legioner bor va yoqmay qolgan legioner istalgan vaqt almashib qolishi mumkin. Hatto bir jamoada mavsum davomida 4 marta murabbiy almashishi hech gap emas. Birlashgan Arab Amirligi chempionati ham yaxshi, lekin men o'zimni Yevropada sinab ko'rmoqchiman. Biz 8-9 yosh vaqtimiz bo'tsa olish uchun mashina yuvganmiz, etik do'stlik qilganmiz. Akademiyada o'qigan vaqtim ham to'p poyavzal tikib pul ishlaganman. Hozirgacha yaxshi tikaman. Hech bo'lmasa borib kelishga yo'l kiruvchim pul topishga, ota-onamizga yengillik qilishga urinardik. Biz bilan o'ynagan yigitlar orasida boy oilaning farzandi borligini bilmayman. Qaytanga barchamiz futbol evaziga mablag' orttirganmiz. Masalan, Rustam Ashurmatov yaqingacha Toshkentda ijarada yashardi. O'tgan yil Osiyo chempionatida o'ynagan vaqtimda takliflar bo'ldi. Yozgi transferga qattiq tayyorlanganman, ammo Xitoyga qarshi o'rtoqlik o'yinida oyog'imni sindirib oldim. 6 oy davomida futbol o'ynamadim va shu sabab Yevropaga keta olmay qoldim. Bu vaqtni jarohatimdan tiklanishga sarfladim va ketgan xarajatning barchasini Sharja klubi to'lab berdi. Londonda operatsiya qilindim. Reabilitatsiyani ham o'sha yerda o'tkazdim va buning barchasini klub tashkillashtirdi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar aynan shulardan iborat edi. Agarki kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, ushbu videoga like bosing va tezda kanalimizga obuna bo'ling. Biz esa ishlashda davom etamiz.